Bizada uzoq kutilgan yangilik: ayolimiz 5 yildan beri homilador bo'lolmay yurganlar. Ko'p doktorlarga borganimda trubalar yopiq, muammo deb aytishgan. Bizdan keyingi yanvar oyida keldilar, mana uchrashdilar va men trubalarni ochib, laparoskopik operatsiya qilib berdim. Hozir uzoq kutilgan yangilik: 5 yildan keyin ayolimiz homilador. Homiladorlik 5-6 hafta, kelib ko'rsatishingiz mumkin. Ayolimiz homilador, mana homila pufakchasi va ichini 5-6 haftalik bo'lib homila tushgan. Agarda sizni ham kista muammolari, kista kasalliklari yoki bo'lmasam trubalaringiz yopilgan bo'lsa, truba bilan bog'liq muammolar bo'lsa va homilador bo'lolmay yurgan bo'lsangiz, Qurbonboyeva Tursunay Bahodirovna, ya'ni men siz bilan bunda birga yordam berib, siz bilan birga shu davolanish muolajalarini o'tkazib, Xudo xohlasa, ijobiy natijaga erishamiz degan umiddaman. Bizada, Xudo xohlasa, hamma tekshiruvlar va klinikamizda operatsiya uchun kerakli barcha jihozlar mavjud. Hech u yana bu yana borib kelib qiynalib yurmaysiz va 80%, 90% avvalan Allohim qo'llab tursa, natijalarga erishamiz. Xudo xohlasa, qizim ham, Allohga behisob shukrina, yuzimiz yorug' bo'lib homilador bo'ldilar. Endi rasmlarni shu ayollarimni qatoridan qo'shaman, nasib etsa. Sizni ham shunaqa muammolar bezovta qilayotgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Ona bola klinikasi, Tursunay Bahodirovna. Bemalol ishonib kelishlaringiz mumkin. Sizlarning sog'lig'ingiz bizlar uchun muhim. Hamma oilalarga jajji chiroyli farishtalar nasib qilsin. Oh. Namaste. Rahmat. Salom. Assalomu alaykum. Sharmi shuncha narsa? Men o'tdim bolam. Jonim ekan, tabriklayman. Rahmat, bo'rimish. Ay, sana rahmat boshqa gullar uchun. Rahmat. Shuning gullari arziysiz. Shuning go'zal qiz bo'lmaysan. Ilohim aytganim. Men yig'lab ketaman. Rahmat. Nereye gittim? Doktorlar buraya qilmadi. Zo'r yerini topib kelding axir. Ishonchli doktorga kelding axir. Endi Sıra kutmadim doğrusu. Allohga shukur. Yaxshi. Hammamiz ularning baxtiga erishganimiz ilohim. Rahmat. Vitaminlarni yozib beraman. To'shni ishlatib ichib yursan. 10 kun, 10 kundan ikki marta kelasan, keyin oyda bir ko'rishamiz. Yaxshi? Tamam. Sevin.